Azizlarim, bugun sizlar bilan suhbatlashadigan mavzumiz zehn haqida. Dunyoda har bir inson hech bir g'arazsiz o'zidan-da yaxshi bo'lishini istaydigan yagona borliq bu uning farzandidir. Darhaqiqat, har bir ota-ona farzandining aqlli, zehnli bo'lishini istaydi. Farzandining yaxshi ta'lim olishi va bekama-ko'z ulg'ayishi uchun ota-ona qo'lidan kelganicha harakat qiladi. Biz testlar vositasida bolaning o'rganish qobiliyatini o'lchaymiz. Bolaning biror mavzuni o'rgana olish, biror ishni bajara olish va bir muammoni hal eta olish qobiliyati demakdir. Zehn qanday hosil bo'ladi? Zehnning 35% ota-onadan irsiy yo'l orqali o'tadi. 20% ona homiladorligida, 45% esa bola tug'ilgandan so'ng. U ulg'aygandan muhitga qarab shakllanadi. Bola zehnining qay darajada shakllanishi esa ota-onaning farzandi uchun yaratgan sharoit va imkoniyatlariga bevosita bog'liq. Onaning homiladorlik davridagi holati bolaning jismoniy va hissiy jihatdan rivojlanishiga bevosita ta'sir ko'rsatadi. Jumladan, ona qornidagi bola volidasini tinglagan musiqasidan ham ta'sirlanadi. Demak, zehnni o'stirish mumkinmi degan savolga shunday javob beramiz. Zehnni o'stirish uchun nima qilish lozim? Zehnni o'stirish ko'p jihatdan ota-onaga ularning farzandi kamoloti yo'lida yaratgan shart-sharoiti, mehr-muhabbati, farzandiga ajratadigan vaqtiga to'g'ridan-to'g'ri bog'liqdir. Bolalar ustida tajriba olib borgan olimlar uning hissiy rivojlanishi hamda shaxs sifatida shakllanishi ota-onaning xatti-harakati ta'sirining nihoyat darajada yuqori ekanligini ta'kidlashmoqda. Olimlar hayvonlar ustida turli xil tajribalar o'tkazib ko'rishmoqda. Masalan, Kaliforniya universitetida 2 psixolog olim, bir anatomiya va bir biokimiya mutaxassisidan iborat guruh tomonidan shunday tajriba amalga oshirildi. Endigina tug'ilgan 12 ta egizak sichqon 2 guruhga ajratildi. Har ikki guruh genetik jihatdan bir xil. Biroq tajriba so'ngida ularning xatti-harakatlarida farq ko'zga tashlandi. Ya'ni, birinchi guruhdagi sichqonlarga qafasdan chiqib, atrof bilan tanishishga imkon berildi. Ularga qaraydiganlar ham faqatgina ovqat mahali sichqonlar bilan mashg'ul bo'lishdi. Ikkinchi guruh esa yorug', sershovqin laboratoriyadagi qafasda joylashtirildi. Qafas ichiga narvonchalar, turli xil sichqon o'yinchoqlari qo'yildi. Har kuni yarim soatdan sichqonlarning qafasdan chiqib, istalganlaricha aylanishlari uchun imkoniyat yaratildi. Sichqonlar har bir o'ynagan harakatidan so'ng bittadan qand bilan mukofotlandi. Bu tajriba 80 kun davom etdi. Ogohlantiruvchi va o'rgatuvchi muhitda ulg'aygan sichqonlar bilan birinchi guruhdagi sichqonlar bir joyga qo'yilganda, ikkinchi guruhdagi sichqonlar narigilarga nisbatan zehnli va muammoni hal etishda qobiliyatli ekani ma'lum bo'ldi. So'ng bu sichqonlarning miyalari tekshirib ko'rilganda, ikkinchi guruhdagi sichqonlarning miyasi birinchi guruhdagi sichqonlarnikiga nisbatan kattaroq edi. Qolaversa, miya izlari kengaygani, og'irlashgani va miya hujayralari ko'paygani ma'lum bo'ldi. Birinchi guruhdagi sichqonlarda bo'lmagan 2 muhim zehn ikkinchi guruhdagi sichqonlarda hosil bo'lgan edi. O'tkazilgan tadqiqotlardan bosimdan xoli sharoitda boqilganda oq sichqonlarning bir qancha muammolarni o'zlari hal eta olish qobiliyatlari shakllanishida hamda miyalarining kimyoviy xususiyatlari bilan anatomiyalarida o'zgarish bo'lishini ko'rsatdi. Ota-ona ham farzandiga bosim o'tkazmasdan, uning qiynamasdan ulg'ayishi uchun muayyan shart-sharoitlarni yaratsa, biron yangilik ixtiro qilishi uchun uni qo'llab-quvvatlasa, dilbaldining
yanada zehnli bo'lishiga erishishi mumkin. Hurmatli ota-onalar, urush-janjallar, stress holatda shovqin-suron, doimiy ravishda televizor ko'rish bolalarga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shu bois ona homiladorlik davrini stress va qo'rquvlardan xoli, ishonchli va mehr-muhabbat hukmron bo'lgan sharoitda o'tkazish juda muhimdir. Shundagina farzandlaringiz judayam aqlli, dono, ishbilarmon, o'z ustida ishlaydigan va o'z tajribalarini, kelajakda o'z olgan bilimlarini jamiyatga tatbiq etishi uchun, ularda ishonch uyg'onishi uchun avvalambor o'zingizda ishonch bo'lishi kerak va bu ishonchni bolalarda shakllanishi uchun siz ularga bosimsiz shart-sharoit yaratib berishingiz kerak. Shundagina sizni farzandingiz ajoyib komil inson bo'lib yetishadi. Buning uchun sizning yaratgan muhitingiz juda